U o'zbek teatr san'atining qirollaridan. O'zbek milliy akademik drama teatrida ishlaganimga bu yil 55 yil bo'ldi. U komik va jiddiy obrazlarni birday yuksak mahorat bilan ijro eta oladigan buyuk san'atkor. Shunchaki kelmaganimizda bu dunyoga nimadir orttirgani, nimadir bergani kelganmiz. U kino olamini ham, teatr olamini ham birday zab etgan betakror aktyor. 40 yil, 50 yil ishlab xalqni e'tiboriga tushmagan aktyorlar ham yo'q emas, bor. Yillar davomida o'sha xalqni e'tiboriga sazovor bo'lish bu faqat mehnat orqali bo'lgan. Uning qalbi bolalarnikiday beg'ubor va oppoq. Xalqat bizga e'tiborini xo'p qaratgan, baland pastni ko'rsin deya ko'z yaratgan. U Andijon farzandi aslida. Men Andijonning Xo'jaobod tumani Ko'pa degan qishloqdanman. Yonimizdagi odamlar loyihasida o'zbek xalqining sevimli aktyori bilan suhbatlashamiz. Ergin akaning o'ziga xos salobati bor, yuki bor. Juda chuqur maktabi bor bularning. Ustozimizni buyuk aktyor, buyuk inson ekanligini ko'rsatib turdi. Bu inson bir plastilinga o'xshatamanda nima yasasib chiqib ketaveradigan bu buyuk san'atkor. Erkinning ham boshiga og'ir kunlar tushdi. Bu sahnani olib tashlasam hech narsa o'zgarmaydi dedi. Yozmamning ingliz obbo. O'zbekiston xalq artisti Erkin Komilov. Sen dunyo talashding, kuldi bu dunyo. Goh yo'ldan adashding, kuldi bu dunyo. Talashib, tortishib o'tding dunyodan. Qah qah urganicha qoldi bu dunyo.